Assalomu alaykum qadrli vatandoshlar, sizlar bilan men Rahmonov Rustam. Aziz vatandoshlar, bugun shunaqangi bir noxush mavzuni ko'taramiz. Chunki uje ko'tarmasak ham bo'lmaydi. Bunda aziz aka katta yordam beradi bizga. Birinchi aziz aka o'zingizni tanishtirsangiz, mavzuni keltirdik. Assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlar. Barcha shu Rossiya Federativ davlatida yurgan mehnat muhojirlari, hammalaringizga salom. Kirib kelgan avvalambor kirib kelgan yangi yillaringiz bilan hammalaringizni tabriklayman. Ishlaringizga omad tilab qolaman. Oilalaringizga sog'lik, salomatlik. Men Rossiya Federativ davlatining Sankt-Peterburg shahrida joylashgan xorijiy fuqarolar uchun huquqiy yordam markazining asoschisi bo'laman. Shu madad degan, da, orqamizda ismi va jamiyatimizning nomi madad. Agar qanaqadir muammolar, problemalar bo'ladigan bo'lsa, kelib murojaat qilsalaringiz, qo'ldan kelgancha yordam berishga harakat qilamiz. Do'stlar, hozirgi kunda muammo katta muammolardan bittasi bu o'zimizning ayollar, qizlar Rossiya shahriga, Rossiya Federatsiyasiga kelib, tug'ruqxonalarda tug'ib o'z farzandlarini tashlab ketish juda ham ko'payib ketdi. Shulardan bir ayolni mana fonda bizda danalar turibdi. Bu juda ham noxush xabar. Aslida bir kishi emas, ikki kishi bolasi farzandini tashlab ketgan. Murda, chaqaloqdi, uje nima deyishni ham to'g'risini aytsam bilmayman. Shu haqida yana bir o'zingiz yoritib bersangiz-da, chunki hatto hayvonlar ham o'zini farzandini tashlamaydi, bilasizmi? Mana kuchuklar ham tug'sa o'zini farzandini tashlamaydi. Shu haqida o'zingiz ozgina bir tushuntirsangiz, nima bo'ldi, kim bu ayollar, bitta farzand olamdan uje o'tganiga haqida ham aytib o'tsangiz, bu masalan, bu voqeani agar boshidan aytib o'tadigan bo'lsak, bizga yangi yildan oldin Sankt-Peterburg shahrining birinchi sonli raqam u shahar bolalar bolnitsasidan, to'g'ri shifoxonasidan bosh vrach o'rinbosari murojaat qildi. Shular bizga shu narsa to'g'risida telefon qilib aytishdiki, shu O'zbekiston fuqarolari ikkita ayol, endi ismlarini hozircha pakka aytib o'tirmaymiz, o'z bolalaridan voz kechib bolalarini tashlab ketishdi deb. Mana hozirgi vaqtda bizani kecha yana borib kelganmiz shu shifoxonaga. Kecha emas, o'tgan kuni bir bolaga chaqaloq jon beribdi. Rahmat qilsa. Begona yurtda ota-onasidan voz kechgandan keyin va ham tepada Alloh taologa yoqmagan shekilli farzandi o'zi yana qaytib o'ziga qaytib oldi. Bu yerda bo'lgan narsa, ikkinchi farzand juda ham sog'lom chaqaloq, har tomonlama sog'lom chaqaloq. Hozir onasini qidiryapmiz, qo'ldan kelgancha qidirib topmasak, bu bolani o'zi detdomga apellyat qilishsa, bu detdomdan keyin qaytib olish juda ham qiyin bo'ladi, juda ham qiyin bo'ladi. Bu yerda juda ham ko'p huquqiy to'g'ri bo'ladigan voqealar juda ham ko'p. Shuning uchun mabodo biz agar eshitib, ko'rib qoladigan bo'lsa, shu opamizga qaytib borib, o'zini farzandini olishini juda ham iltimos qilardik. Yo, kelingda, hozir bu internet tarmog'ida, chunki internetda hamma kun bo'yi ko'rishadi, hamma ko'rishadi bu ijtimoiy tarmoqda. Odamlarga o'ylaymanki, hozir to'g'ri tushunishadi. Biz ism familiyalarni aytmasak, bu o'ylaymanki, noto'g'ri bo'ladi. Chunki endi bor gapni aytib o'taman. Boboyeva Gulmira opa, keling, mana pasportni ham ko'ryapsizlar do'stlar rasmini. Keling, farzandingizni olib keting. Bu to'g'ri ish emas. Endi bizga bosh vrach o'rinbosarini aytishi bo'yicha bu qanchalik haqiqatga yaqin yo uzoq biz bilmaymiz. Telefon qilib aytgan emaslarki, bu opamiz mani hozir qiyin ahvoldaman, pulim yo'q, boshqasi yo'q, yo'q. Lekin bu bo'lmagan noto'g'ri gaplar. Chunki bu misol uchun bizda hatto urush paytida ham, naborot shu urush payti bo'lganda, jahon urush bo'lganda, biz Toshkentga jo'natishganda begona farzandlarini qabul qilib, bizani oilalar shularni katta qilishgan, o'zini uyini to'ridan joy berib, o'zi yerga yotgan taqdirda ham shu bolalarga oxirgi burda nonini berib katta qilishgan. To'g'ri, bu bizni xalqimizga to'g'ri kelmaydigan ish. Yo, opamiz agar bolasini boqolmayotgan bo'lsa, kelsang yordam qilamiz. Da, xalq bilan yordam qilamiz. O'zimizda akupkalar yig'ilishamiz. Hamma muammosini hal qilamiz. Bosh vrach o'rinbosari aytishi bo'yicha, yoki bu opa aytibdilarki, menda o'zi shunaqa finansiy juda qiyin ahvoldaman, bolani boqolmayman, davlat olmayman, bu yerda bu yerda. Qaysi bola sog'lom, juda ham sog'lom, chiroyli, chaqaloq, chiroyli bola. Do'stlar, ofitsialni mana bolnitsadan xato xatam bor.
Yana shifokor bilan ham maslahat qilib video qilib kelgansizlar, shu video rolikni ham ko'rishinglar mumkin. Yana aytmoqchi bo'lgan gapim shuki, juda ko'p ayollarimiz balki shunaqa ahvoldadir. Aksincha farzandlarni tashlab ketish bilan muammo hal bo'lmaydi. Qanaqangidir muammolar bo'lsa chiqinglar, birgalikda hamma yig'ilishib hal qilamiz qo'limizdan kelguncha. Chunki tez kunlarda yana ko'rsatamiz do'stlar, nima uchun bu muammoni, bu jamiyatda bir kasalligi bo'lgan bir muammoni olib chiqishimiz sababi, tez kunlarda do'stlar, bolalar uyiga boramiz, nechta o'zbek farzandlari Rossiyada Sankt-Peterburg shahrida bolalar uyida ko'rasizlar, nechta o'zbek farzandlari shu yerdaligini. Juda ham ko'p bu voqea juda ham ko'p takrorlanyapti. Oxiri ko'z yumolmadik shu narsaga. Noxush hodisa bizning o'zbekchiligimizga umuman to'g'ri kelmaydigan hodisa. Bizda o'zbekchilikda bunaqasi bo'lmagan. Bu noto'g'ri holat, bu holatni iloji boricha oldini olishga harakat qilishimiz kerak. Qo'limizdan kelgancha yordam berib, bir-birimizga shu yana Rustam Rahmonovning bir gapi bor, kuch birlikda degan. Tabii birlashsak, hamma narsani hal qilsa bo'ladi, bir-birimizga yordam bersak bo'ladi. Agar mabodo misol uchun bizani ko'pchilikda bilamiz, bir xillar til bilmaymiz deydi, deyli boshqa narsani muammo qiladi, deyli pulim yo'q edi deydi, tabii shu muammo qilishadi, bu muammo emas, yechiladigan muammoni yechimi bo'lsa bu muammo emas. Qo'ldan kelgancha murojaat qilinglar, qo'shnilaringiz bor, tanishlaringiz bor, qo'ldan kelgancha har doim yordam berishga tayyormiz. Juda ko'pchilikka nimamizga qarab baribir bizda agar o'zlaringizdan qo'llaringizdan kelmayotgan bo'lsa murojaat qilsalaringiz, bizning manzilimiz Transportni periodik dom 3, orientir metro Ligovskiy prospekt. Kelinglar, qo'ldan kelgancha yordam beramiz. Juda ko'pchilikka yordam beryapmiz, xudo xohlasa sizlarga ham yordam bera olamiz qo'limizdan kelgancha. Murojaat qilinglar, yordam bersak xursand bo'lamiz. Boboyeva Gulmiropa, ushbu video rolikni ko'rayotgan bo'lsangiz, Samarqand shahridan ekansiz, murojaat qiling. Adreslarni qoldiramiz. Keling. Hamma muammoni hal qilsa bo'ladi. Hal qilinmaydigan muammoni o'zi yo'q, faqat o'lim haqi deydi. O'limdan boshqa hamma narsani tiloji bor. Bu shunchaki to'g'ri kelmaydi. O'zbekchilikka ham boshqa taraflama. Yana aksariyat bizni ayollar, qizlar ko'rayotgan bo'lsa, bu kechirib bo'lmaydigan bir gunohlardan bittasi. Bu mavzuni olib chiqmasdan boshqa ilojimiz qolmadi, to'g'risini aytsam. Bu birinchi marta emas, aka menga ko'p, juda ko'p shu masalada murojaat qilishgan. Kvartiralargacha tashlab ketishgan bolalarini. Men bu muammoni olib chiqmay yurdim, mana oxiri siz yana aytib qo'ysiz, oxiri bu muammoni, bu katta bir jamiyatdagi kasallik. Uni yo uzib tashlash kerak, yoki qanaqadir hal qilish kerak. Bu gapingizga 100% qo'shilaman, Rustam. Yo, yana bir bor qaytaraman, yana bir bor. Agar mabodo qanaqadir muammolar bo'ladigan bo'lsa, hujjat masalasidami, yoki finansiy, baribir bu narsalar hal bo'ladigan narsa. Xudoga shukr, 21-chi asrda yashayapmiz. Sankt-Peterburgda juda ham ko'p o'zimiz o'zbeklar, har kim tiyin-tiyin, som-som yig'gan taqdirda nimadir qilib turib yordam bersa bo'ladi. Men bundan oldin ham aytib o'tdim, yana bir bor aytaman. Operatsiya qilganda mana bir ovoz qilib nima qilib tashlaganda 3-4 kunda mana xudoga shukr kerakli summa yig'ildi, operatsiya qilindi. Xudoga shukr, yana bir farzandni umrini saqlab qoldik. Hozir juda ham yaxshi, o'zini yaxshi his qilyapti, ota-onasi xursand. Tabiiy men aytmoqchimanki, hech qachon qo'lni pastga tushirish kerak emas. Har doim hamma muammoni yechimi bor. Faqat qo'lni tushirmasdan, taslim bo'lmasdan harakat qilish kerak. Farzanddan voz kechish juda ham xunuk holat, juda ham bu Allohning bergan ne'matidir. Juda ko'p oilalar farzandga yetisha olmay zo'r yurishadi. Endi hozir do'stlar, shu bolnitsadagi hamshira yoki glavvrachmi, bosh vrach o'rinbosari, glavvrachdan hozir video rolikni ko'rasizlar. O'zingizlarning fikrlaringizni bu masalada kommentariyaga yozib qoldiringlar. Ещё одна проблема, с которой мы стали сталкиваться, к сожалению, за последнее время. Врачи, как совершенно специалисты в своей профессии, оказывают им всю необходимую медицинскую помощь, а мамы в силу определенных причин, чаще всего просто бытового характера или по причине материальных проблем, вдруг сообщают нам по телефону,
что они в детях не заинтересованы и не готовы участвовать в дальнейшей жизни малышей. Мы, поскольку все мы женщины и все имеем детей, для нас это труднообъяснимая причина, потому что жизнь детишек после того, как родители отказываются от них, она в любом случае будет определена в органах, в тех учреждениях, где детки находятся, под названием детский дом или дом малютки. Там прекрасные условия, у них прекрасное обеспечение, прекрасное медицинское сопровождение. Но никогда ни один самый душевный воспитатель не заменит ребенку семью. Поверьте мне. И очень горько наблюдать, когда у нас готовые к выписке замечательные, прекрасные, здоровые малыши, которые мы вынуждены отправлять в детские дома, при том, что у них есть родные мамы, которые поступили так, как они поступили. И принять их оправдание по поводу тяжелого материального существования мы не можем, потому что сейчас не война, и войной детей не отказывались. И всегда, даже самая тяжелая материальная ситуация, она всегда можно найти в семье тарелку супа, чтобы вырастить ребенка. Ислам билан Рахмон Рустамеди ва Азиз Саибов. Айрим отандошлар. Көрүшкөнчө.